GCB olganimizdan beri bizlarga texnikalar ko'p, har xil texnika, bolaligida ham texnikaga qiziqamanman. Mini ekskavator, katta koreyskiy ekskavator, Xitoy ekskavatorlar ishlatganmiz, lekin mana GCB angliskiy, imенно angliskiy 3 в 1 da bu. Juda baquvvat texnika chiqdi. Katta texnikalarni mana bizlarga turibdi, shuni ishini qilyapti mana bular. Nimaga? Birinchidan salarka bo'yicha, to'pliq rasxod bo'yicha ekonom. Borib kelish bo'yicha tez yuradi. Chaqqon. Maksimalni zo'r. Bizlarga ma'qul shu texnika mana GCBlar bitta olgan edik, 5-6 ta olib qo'ydik. Xudo xolasa yana olmoqchi bizlar. Katta pagulchik, har xil niyatlarimiz bor yaxshi. Zapchas bo'yicha, zapchaslari ham yaxshi, original. Servis bo'yicha xudo xolasa, ayni servis mana Samarqandda ochaman deyapsiz. Servisda lekin bizlar muhtoj. Kamchilik tomonlari bizlarga shu mutaxassis yetishmayapti bu yerga. Shu mutaxassis qilib bersalaringiz yana zo'r bo'ladi. Texnikadan baraka topganmizlar. Sizlardan, do'konlaringizdan baraka topganmizlar. Barakasini bersin. Bu Samarqandda o'zi men hayron qoldim. Samarqandda ko'ryapmiz, GCB texnikalar juda ham ko'p ekan. GCBni eng angliskiy zo'r texnikalarini ishlatar ekansizlar. Men bizlar shunaqa. Men juda ham hurmat qilaman. Xudo xolasa siz aytgandek servisdan, zapchaslardan muammo bo'lmaydi. Yaqinda Xudo xolasa servis ochish niyatimiz bor. Bu Samarqand viloyatlarini butun shu viloyatda qamrab oladigan servis mutaxassislarini olib kelib yaxshi bir yo'lga qo'yamiz. Akajon rahmat. Yana har xil texnika olmoqchi bizlar GCBdan. Xudo xolasa. Rahmat aka, yaxshi izohlaringiz uchun katta rahmat. Keling do'konimizga. Biz har doim tayyormiz. Sizlarga yaxshi narxlarni qilib, skidka qilib beramiz. Aka rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat.